O'zbekistonda ish haqi, pensiyalar, nafaqalar miqdori oshirildi. Bu haqda Prezident Shavkat Mirziyoyevning tegishli farmoni imzolandi. Hujjatga ko'ra 2024 yil 1 sentyabrdan boshlab pensiyalar va nafaqalar miqdori 15%ga oshiriladi. Pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 428 ming so'm, yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 834 ming so'm, nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 920 ming so'm, fuqarolarga to'lanadigan boshqa pensiyalar va nafaqalar miqdorlari ilovaga muvofiq belgilanadi. Byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi miqdori esa 10%ga oshiriladi. Mazkur bandning 2-chi xatboshisida nazarda tutilgan xodimlar bundan mustasno. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 155 000 so'm, bazaviy hisoblash miqdori 375 000 so'm etib belgilandi. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.